Dördüncü kısım, senatör. Hamasını düşündüm. Demek, ertalabga majlis. Şunu spor zalga alıp bardım. O, maşinadan düşmadı. İçkari kırıp, kimlerini alıp çıkışımını buyurdu. Kim, konalgaya hayda dedi. Aldım, aeroport derdi. Qayerdadir shu so'zni eshitib qolibdi. Avvaliga qonalg'a deb yurdi. Keyin qonalg'a deydigan bo'ldi. Hozir to'g'risini aytdi. Qonalg'a. Qonadigan joy degani. Kallavaram, hozir shu so'z haqida o'ylaydigan paytmi? Axir bu qayoqqa ketmoqda? Qo'rqdim ekan. Qochishni o'ylayaptimi? Nimani rejalashtirdi? Nahotki raisga ishonmadi. Qanday qilib raisni xabardor etsam? Xayolimda men ko'chaga kirib chiqsam-da, mashina bitta ko'chadan bormoqda. Yarim tun bo'lgani uchun ham chiroqlar ko'k yonib turibdi. Deyarli to'xtamasdan qonalg'aga keldik. Hamma yoq o'rab olingandek. Bizdan tekshirib kiritishdi. Bular qachon kelib ulgurishdi? Kim bularning o'zi? Maxsus guruhning bolalariga o'xshamaydi. Chunki bittasi sigaret chekib turganda. Maxsus guruhda intizom kuchli. Sigaret chekadiganni chetlashtirishadi. Demak, bu yollanma kuch. Başarazdan bilinib turibdi. Bizdan emas. Orasida soqol qo'ygan ham Wagnerchilar bo'lmasin tag'in. Keyingi paytda shular ham kuchayib ketdi. Chirigan daraxtning ostiga qarasangiz ham bittasi chiqib keladi. Ichkaroqda boy ota kutib turgan ekan. U mamnun qiyofada shuni quchoqlab oldi va o'zining shaxsiy uchquchi tomon boshladi. Shun menga indamadi ham. Biroz kutib turdim. Boyotaning uchquchi ko'kka ko'tarilgach, esim joyiga kelgandek bo'ldi. Raisga sim qoqdim. Gapirma. Hammasi tushunarli. Aytganimni qil va anavini ertalabga olib kel dedi. Uning bizdagi nomi senator. Ichidan pishgan senator. Oligohni pulga bitirgan bo'lsa-da, o'z vazifasini biladi. Vazifam pora olish deydi. Qanday, qachon, qayerda olish masalasida pixini yorgan. U prokuraturadan devonga o'tganda kavlashtirgandik. Narkobiznes anchagina kompromat to'plagan ekan. Hammasini tayyorlab batiyaga chiqardik. Uni qamoqqa olishga hozir bo'lib turganimizda batiya senator etib tayinladi. Shu bilan hamma narsa arxivga tushdi. Xonimda biroz mizg'ib olishga urindim, bo'lmadi. Qahvani achchiq damlab senatorning tarixini qayta qarab chiqdim. Subhi kosibning aldovchi tongi bo'zari bo'zarmay yo'lga chiqdim. Biroz uxlasin, keyin uyg'otaman desam, unga allaqachon rais sim qoqqan va kiyinib uyining oldida aylanib yurgan ekan. Meni darrov tanidi va mashinaga o'tirdi. Yana biroz kelmasangiz, o'z xizmat mashinamni chaqirmoqchi edim, dedi u. Uzr, aytilgan vaqtidan oldinroq keldim. Kelolmay qolsam, qayerga borar edingiz, dedim o'zimni go'llikka urib. Raisning oldiga, dedi u sovuqqonlik bilan. Darvoqa nimaga bekan, bilmaysizmi? Internetni kavladim, dunyoda tinchlik. Kecha
katta majlis qilgandim. Shundan bir fikr tug'ildimi? Desam, u yerda faqat tabiat va mehnat mavzusini muhokama qilgandik. Xullas, boshim qotib qoldi dedi. İdoramizning o'ziga xos siyosati mavjud. Yaxshi gap bilan ilonni inidan chiqarish mumkin. Hatcha bilan boshidan bo'g'ish kerak. Keyin istaganingni qilasan. Boshini ezish topshirig'i berilgan bo'lsa, ezasan. Zahrini olmoqchi bo'lsang, bu ham ixtiyoringda, likopcha qo'lingda. İdoramiz shug'ullangan har qanday odamga ilon deb qaraladi. U sher bo'ladimi, tulki bo'ladimi, chumoli bo'ladimi, farqi yo'q. Avval yaxshi gap. İş bermasa, iniga cho'p suquladi. Zarurat tug'ilsa, tortib chiqariladi yoki inida bitiriladi. Darrov biqinga niqtaydiganlar ham bor. Ularning omad chopmaydi. O'z boshlariga ish orttirib oladilar. Mijozing ayniqsa mana bunday katta odam bo'lsa, juda ehtiyot bo'lish kerak. Uning mamlakat rahbarligiga bir qadam qolgan. Atiga bir qadam. Agar ozgina xato qilinsa, raisdan boshlab hammamiz dorga osilamiz. Batya ketib qolibdi, dedim unga. Qayerga ketadi, dedi. U dunyoga rihlat qilibdi, dedim. Ovozimni ko'tarmay. Bunaqa gaplarni gapirmang. Sizga yarashmaydi uka, javob qildi u. Indamadim. Birozdan so'ng o'zi so'z ochdi. Nima bo'ldi? Bunday yotog'i bilan tushuntirsangiz-chi? Batya o'lib qoldi. Endi sizni davringiz keldi. Shuning uchun kechirasiz-da. Hech qisi yo'q. U ablah odam edi. O'lgani yaxshi bo'libdi. Erkin nafas oladigan kunlarga yetdik. Xudoga shukr. Uka, mashinani tezroq haydang. Ishlarimiz ko'p. Bugun juda og'ir kun bo'ladi. Yomonning o'zidan o'ligi og'ir deyshadi-ku. Bitta og'ir gap bor tag'im, dedim men. Nima ekan? Batyaning seyfidan siz haqingizda juda ko'p hujjatlar, videolar chiqdi. Senatorning nafasi ichiga tushib ketdi. Oynani ochmoqchi bo'ldi. O'zim ochdim. Mashina ichini gurillab tong havosi bosdi. Mashinani sekinlatdim. U yana bekitib oldi va "Ukajon, bu yaxshi emas. Nimalar deyapsiz? Kim topdi? Nima haqda? Yana eski gaplarmi? Bir martaki qamoqqa ololmagan edingizlar. Yo endi olmoqchimisizlar? Mening daxlsizligim bor axir. Mamlakatda ikkinchi odamman. Asosiy qonun bo'yicha endi men bosh qo'mondonman. Siz ham menga bo'ysunasiz. Men bilan birga bo'lsangiz, ana u raisning o'rni sizniki. Sizni rais emas, Batya qamoqqa oldi, dedim mashinani daraxt tagiga to'xtatib. Uni o'ldi dedingiz-ku? Ha, o'ldi. Ammo sizni qamoqqa olib ketdi. Prokuraturada ishlaganingizda olmaliq ishini yopib 100 ming dollar olgan paytingiz videoga tushgan ekan. Chegarada ushlangan qoradori masalasidagi ishni ham yopib yuborganingiz. Oltin quyma yombilarning o'rni. Hozir Moskvada yashayotgan karatechi bilan suv bo'yida uchrashganingiz. U Baltiq bo'yidagi uylar. Harbiy generalning hovlisi. Bas, bo'ldi uka. Ustoz, lekin men siz tomonda. Agar bularning bari uydirma bo'lsa, kurashamiz. O'zimni oqlayman desangiz, oxirigacha siz bilan birgaman dedim. Ablah Batya. Va'da bergandi. Bo'ldi, bularni hech kim ko'rmaydi, yo'qotib yuboraman degandi.
Reis juda baltakash. Her qanday ağaçını kaltaklaydi. İldizi Moskvada u bilan kurashib bo'lmaydi. Yigitlarim bor, sizga tuhmat qilishayotgan bo'lishsa hammasini qamoqqa olamiz. Siz 3 oylik muddatda oqni oqqa, qorani qoraga jetasiz. Keyin saylovda ham ilojini qilamiz dedim. Yo'q aka, siz bularni bilmaysiz. Boshqa narsalar ham topishadi. Sharmanday, sharmisor qilishadi. Ha, bu borada ham ikkita video bor ekan. Bittasi Chimyonda, ikkinchisi Bishkekda olingan dedim men babayli xotir. Uf, deb yubordi senator. O'zingizga olmang ustoz. Mana hokimiyat qo'lingizga o'tmoqda. Bunday paytda tetik bo'lish kerak. Tuhmat, shantajni ochib tashlaymiz. Unga suv uzatdim. İstesengiz kahve ham olganman. Eh, kahve içkendim. Mayli suvni bere qoling. U xayolga toldi. Keyin shum ko'rmadimi? Deb so'radi. Seyfni ochganda shum ham bor edi. Ana u Azim ham. Salimxon aka ham deb unga ozgina bosim o'tkazdim. Voy, iblis saqlab qo'ygan ekan-da, dedi u yana. Rasvo bo'ldi. Nima qilamiz endi? Inson nega bu qadar tuban ketadi? Para olish, o'zini sotish, vijdonni oyoq ostiga tashlab izg'ilash kimgadir tobi bo'lib qolish ekanligini anglamaydimi? Sharaf, o'zlik, g'urur pulga sotiladigan bo'lib ketdi. Kim aybdor? Farzandining quloqiga bu iblisona ish ekanligini quymagan ota-onami? Balki ularning o'zi ham pora berib, pora olgan bo'lsa-chi? Hayotlari shundan iborat bo'lsa-chi? Unda jamiyat aybdormi? Axir jamiyat ham insonni tartibga chorlab turadigan hodisa-ku. Jamiyatda ishonchni o'ldirishdi. Har bir harakatni ko'rguvchi, bilguvchi, nazorat qilguvchi xudodir degan tushunchani ongdan siqib chiqarishdi. Jamiyat shu zayl kasal bo'lib qoldi. Bu vaboni tuzatish mumkinmi? Xudoga ishonilmasa, qonunga ishonilmasa qanday tuzatish mumkin? To'la tuzata olmasa ham tuzum davolashi mumkin. Buning uchun siyosat to'g'ri bo'lishi, tuzum ishlashi zarur. Ammo bu ham boshi berk ko'cha. Mana bunday senatorlar belgilaydi siyosatni. Tuzumni ishlatish shularga qolgan. Nima qilishni bilmaydi. Qarang, mendan so'rab o'tiribdi. Aslida bu vazifadagilar faqat menga emas, boshqalarga ham yo'l ko'rsatishi kerak emasmi? Sharoitga qarab ish tutish kerak, dedim. Xayollardan o'zimni biroz cheklab. Masalan, hammasini shunga topshirib, u bilan kelishgan holda hozirgi mavqeingizni saqlab qolishingiz mumkin. Bu ham bitta variant. Hey, deyman o'zimga o'zim yana. Hozirgina nima haqda o'ylab turganding? Qara, o'zing ham shulardan biriga aylangansan. Qabih insonga yomonligini xaspo'shlash va qilmishlarini davom ettirish uchun ko'k chiroq yoqayapsan. Xuddi xayolimni o'qib turgandek, senator keskin savol berdi. Rais shunday dedimi? Nima deyish kerak unga? Yo'q deyish kerakmi? Yo'q desam ishonmaydi. Ha deyish kerakmi? Unda shuncha gapni nega gapirdim? Elchiga o'lim yo'q ustoz. Iltimos, bu haqda gaplashganimizni bildirmang. Sizni hurmat qilaman. Tuhmatga qolayapsiz deb o'ylaganim uchun ham gap ochdim, dedim.
Agar shunday demasam, do'zaxning qoq markaziga tushib qolishim hech gap emas. G'ulomning guruhi ham juda kuchli. Mabodo bu odam ularning to'riga tushib qolsa, hamma narsa barbod bo'ladi. Ehtiyotli ish tutishga majburman. Raisning ishonchini yo'qotsam ham yonaman. U juda osonlik bilan quduqqa otadi. Ozgina zulmat boshlansa, soya g'oyib bo'ladi. Tom otguncha osonmi keyin? Hamma to'planmoqdami? Senator titroq tovushda so'radi. Ha, favqulodda majlis. Qayerda? Bahor zalida. Nega devonda emas? Nega bizning binoda emas? U tomonni bilmayman. Menga sizni o'sha yerga olib kelish topshirilgan xolos. Qolganiga kichkina odammiz dedim. Yo'q aka, siz kichkina odam emas. Agar tushuntirmaganingizda o'z oyog'imni o'zim sindirardim. Darvoqa biz boradigan joy bir paytlar konsert zali bo'lgan. Mashhur va go'zal qizlar raqsga tushgan. Katta anjumanlar o'tkazilgan. Qizlarning rahbari domg'i davon oshgan ayol vafot qilgandan keyin bu yerdagi sahnaning devorlari ham nuray boshlagan. Binoning bir chetida qabulxona bor. Avvaliga shuni kengaytirishdi, keyinchalik binoni hukumat idorasiga moslashdi. Rais odamlarni bu yerga to'playotgani esa xavfsizlik chorasi. Senatorning bunchalik oson taslim bo'lishini bilganimda bemalol mizg'ib olgan va keyin bamayil xotir kelgan bo'lardim. Tun bo'yi arxiv titib mana, kim bilsin, bunday katta lavozimdagi odam mahkam turadi deb o'ylabman-da. Axir qancha jinoyatchilarni tergov qilgan, son sanoqsiz odamlarni qamashga qaror chiqargan, o'zini yaratuvchi hisoblab ne taqdirlarni qaytadan yozgan, qismatlarni qaytadan belgilagan. Mansabdan mansabga esa pul degan narvonda ko'tarilgan bu odam kaminani kichkina barmog'ida aylantiradi deb o'ylagandim. Juda chigal holatlarda ham axir qutulib qolgan bu. Batyani qanday qo'lga olgan? Haliga qadar muammo. Balki vazirlik paytidayoq Batyaning sirli dunyosiga xizmat qilgan bo'lishi ham mumkin. Balki topkanini Batya bilan bo'lishganmikan? Xullas, taroziga qo'ysam, ikki yomondan birini tanlashim kerak. Shunga nisbatan buning qilmishlari og'ir. Shun olganiga yarasha yuguradi, ishlaydi ham. Bu esa ham oladi, ham ishlamaydi. Agar qo'limda bo'lganda hozir kimligini basharasiga aytib, uni mashinadan dumalatib yuborardim. O'zingchi, deyman o'zimga o'zim. O'zing ham qulsan. Rais o'l desa o'lasan, qol desa qolasan. Ammo qachongacha? Mana shunday burilish nuqtalarida hech narsa qila olmasang, yomon ekan. Kecha shunning g'urursizligi haqida o'ylayotganding. O'zingda g'urur bormi? Shartta bu ishni tashlab keta olasanmi? Yo'q, keta olmaysan. Chunki qo'rqasan. Chunki bilasan, keyin nima bo'lishini. Shunqorbek. Shunaqa bo'lganing uchun ham xotining bolasini olib chiqib ketdi. Avvaliga xafa bo'lding, keyin o'ylab ko'rib yaxshi deding. O'g'lim mening tarbiyamni olmagan, yaxshi. Qaynotam tuzuk odam, uning tarbiyasini olsin deb o'zingni ovutding. Xotining kimligingni va qanday ziyon yetkazishing mumkinligini bilgani uchun ham boshqa turmushga chiqmaydi. Hayotini o'g'liga bag'ishlaydi deb o'ylading. Yordam qilib turaman. Otasi ham yakka, hayhotdek hovlida. Ajralganimizni bildirmayman unga. Onda-sonda borib turaman deb ko'nglingga taskin berding. Qachon bording?
Kaçan idi ahırgi mertte bor yani. Artistlik kılma. Atası ham biladi kimligini. Aslida. O beçara ham korkardı senden. Şunun için mıkkını çıkarmaydı. Sen tağın adamlar, cemiyat, siyaset hakkında öyleysen. Sen bu işte hayal sürüşen mümkün emasligini unuttun. Kaydanı buzdun. Bunun ham cezası buladı. Uka, akıl yaşta emas boshda. Senatörün bu gapi hayalimni chil parchin qildi. Nima maslahat berasiz? Siz haqingizda ko'p yaxshi gaplar eshitganman, dedi u. Dod deb yuborgim keldi shu daqiqada. Ammo o'zimni qo'lga oldim. Menimcha, dedim, majlisda mamlakatga rahbarlikni bajara olmayman. Bu juda qiyin. Ayniqsa hozirgi murakkab zamonda kuchli rahbar kerak bizga, desangiz, bir zum tin olib davom etdim. Shuni maqtaysiz, undan boshqa odam eplolmaydi. Bizni bu choqdan faqat va faqat shun qutqazadi desangiz, bas, hammaning og'ziga urasiz. O'zim ham shunday fikrdaman. Başka yol ham yok. Sizge rahmet uka. Anca yengil tarttım. Rastan ham o işini uddalay olmayman. Oson mu? Bo'ldi. Uzun tashabbus qilib shu gapni aytaman. Indamadım. Ammo negadir shu damda o'zimdan nafrat qildim. Chirkin o'yinlarning ichidasan, shunqor. Yana ham botib ketyapsan. Oxiri bahayr bo'lsin-da. Yozganlaringni o'qib, boshqalar ham sendan nafrat qilishmasa bo'ldi. Mayli nafrat qilishsa, ammo bilishsinki, shunday odamlar ham bor. Va ular jamiyatni davolash o'rniga uning quli bo'lib qolmoqdalar. Orqaga yo'l yo'q. Oldinda botqoq. Nima qilish kerak? Hech bo'lmaganda shu savolni berayotganlar bor-ku. Demak, javobi ham topiladi. Senatorni binoning anhor tomondagi orqa eshigi yonida raisning o'zi kutib oldi. Menga esa endi borib azimni olib kel. Sir sizdirma, dedi.